Hava tinchiq. Nafsim siqilgandek bo'ldi. Ikkimiz ün-tünsiz olg'a qarab mangdik. Mening nazarimda bu bir do'yil edi. To'g'ri, bu bir do'yil edi. Taqdirimizni belgilaydigan do'yil. Taqdirimiz 100 qadam, yo'q 200 qadamda belgilanadi. Biz oldimizga 100 qadam mengib, orqamizga qarab bir-birimizni ko'ra olsak, ilgirki ko'ngilsizliklarni unutib, inoq o'tishga. Agar ko'ranmasak, mangu mushbeti mengishga kelishgan edi. Birinchi qadamni besishimg'ila yuragim oqqandek bo'ldi. Badanim jug'ildab, titrashga boshladi. Ilgari yo'lda yig'ayotgan yomg'irda bilaman. O'choqlarda kiyimlarim ho'l bo'lsa-mu, tonlamaydim. Endi bugun jahon oppoq qor qoplaganda, tishlarimiz sovuqdan kasildab ketsa-mu, billa marojini yeganimiz esingdi-du. O'choqlarda kishilar bizga hayronlik bilan qarasa, biz kulishib ketdik. Men 20 qadamni bosdim. Sancho orqamga qarag'im kelyotdi. Sening menga o'xshash qadamlaringni tasdi eliyotganingni ko'rgim kelyotdi. 50 qadamda oldimga tatliq yong'in sotadigan bir bola uchrab qoldi. Ada, tatliq yong'in olamsiz? Yo'q. Beshimni chayqadim. U bola ketib qoldi. Bola nima uchun menga ko'proq gap qilmaydigandu? Shundoq bo'lgan bo'lsa, qadamni ostroq olatdim. Sendan yiroqlamaydim emasmi? 80 qadam orqamda qoldi. Oramizdagi ko'ngilsizliklarni o'ylayotgan sen qachon? Biz ba'zida arzimas ishlar uchun takalishib qoldik. Nima uchunligini bilmayman. Bundaq chog'larda doim yig'laydim. Sening bo'lsa iching siqilatdi. Esingdimi? Bir kuni sen bundaq o'tayversak bo'lmaydi. Bo'lmasa o'zimizni qiynamay ayrilib ketaylik dedim. Sen 9 qadamga kelganda putlarim cho'yindek eg'irlashdi. Uzungacha qadamimni yutqiyolmadim. Men qo'rqatdim. Orqamga burilib, seni ko'rolmasligimdan, sendan ayrilib qilib, yolg'iz yashashdan qo'rqatdim. 100 qadam bilan ko'z yashim taramlashga boshladi. Orqamga qarayolmadim emas, qarashga petinolmadim. Badanim sovib, ko'zlarim qorong'ulashdi. Putlarimdan jon qochib, yeli chiqqan to'pdek lassada bo'lib qoldim. Joyimda tizlanib qolay deganda, toyoqsiz bir jup kuchli qo'l mo'ramdan quchoqladi. Rost, mening nafsim siqilyotdi.
Belkim hava tinchaqdir. Men uttirdim. Bilamsan, biz tushgan bu do'yilni men uttirdim. Lekin men oxir sana erishdim. Mana bu men uchun eng cho'ng g'alaba. Sen 100 qadam, men 100 qadam. Qarama qarshi bir tuzsiziq ustida hech kimni ko'rmaydi. Faqat bir-biridan untinsiz yiroqlashadi. Intayin echinishliq. Qo'rqim keladi. Yuragimdagini aytsam, mening bu do'yilga faqat tushkum yo'q edi. Sening qo'lingni mahkam tutib, bir umr birga yurgim bor edi. Afsus. Amal bo'lmadi. Musobaqa boshlandi. Putlarim yerga choplashib qoldi. Yoki bo'lmasa, birsi esilib oldi. Men mediriy olmadim. Faqatli mediriy olmadim. Mening seni tashlab ketgim kelmadi. Sevgimni, baxtimni barbod qilgim kelmadi. Men kaynimga o'rilib, sana qaradim. Sen yiroqlab ketibsan. Sevgining davollarida yurdim tanho. Bu toshliq davonda ko'z yoshlarim yiroqqa. Ketdim ko'zimdan yiroqlab uzoqqa. Tashladim shundoq. Men qoldim piroqda. Men qarab turibman. Sen ketib borasan. Sening qadamlaringga agishib, yuraklarim pora-pora bo'layotdi. Men yanada o'rnimda sukut ichida qarab turibman. Yoshlarim oldimdagi yerlarni nam dedi. Sen 90-qadamingni besib bo'lding. 50-qadamingda tatliq yamyoq sotmoqchi bo'lgan bola mening yenimga kelib, aka, siz qarab turgan o qiz bekla to'nglab ketibdi. Issiq tatliq yamyoq yeb beramsiz? Yo'q. Men shuncha keskin ohangda rad qildim. Ajablanib o'tamsan. Hargiz ajablanma. Men sana issiq tatliq yamyoq emas, balki cho'g'dek yuragimni opirib bermoqchi edim. Men esimni yig'ib qarasam, sen 99-qadamingni besib bo'psan. O'zimni hayron qoldim. Qandoqlarcha shundoq bo'ldi? Men ko'zni yumib ochguncha sening yoningga berib bo'ldim. Sen 100-qadamni bosding yo'q. Ikki tizim egildi. Yo'q, men seni yo'lidim. Ko'zlaringga boqdim. Yoshning dog'i. Sen titrayotsan. To'nlab ketibsan. Men seni bag'rimga bosdim. Sen tatliqini ko'rding. Yuragim hayajondan set ketdi. Xushallik yoshlarim manzimni bo'ylab pastga sirg'idi. Men seni yana bir qitim bag'rimga bosdim. Men bu seningsiz yashay olmayman. Baktım önüm yutkiçe, bir gün elmey sensiz yaşaş ne? Yıklarıp durup hoş diyecek sana, İp gidip sen külkemli mana, okşar kaldı keç güzler bana. Bugün elmey sensiz yaşaş ne? Buldan buldu yüreğim goya, köyüp gider onu da derya. Görünmedi gözünge dünya, bugün elmey sensiz yaşaş ne?